Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi ko'mir qatil xonadonimizga keldik. Bu xonadonimiz o'zlarimizni Shavotda, Shavotni Qozoqovul deb aytiladi. Atqo'rmoni ichini Xudo xolasa inishini ko'mir qatil установка etib berdik. Bu yerlara panelli batareya qo'yib berganmiz. Demir sistemadan inishini qo'ldan kelgancha аккуратно etib o'tirdik. Bu xonadonimizni 11 yeri shuningdek panelli radiatorlarimizni qo'ydik. Общий hisob kitobini hali narsada chiqarmadim. Общий hisob kitobini Xudo xolasa hisob kitobini ham chiqarib, har birisini video обзор etib chiqarib boramiz. Bu xo'jaligimizga o'rtacha плюс minusi 35 million so'mlar расход ketdi. 11 yeri panelli batareya qo'yildi. Yana shunday deb yana qo'ldan kelgancha аккуратно etib ishladik yana. Bu yerlarini yana kima shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandan nomerlarga bog'lanaverasizlar. Ko'p hamyurtlarimiz отопление o'tiraman deb yuribdi. Iloji bo'lsa usta topganda tanlovda adashmanglar. Sababi ko'p ustalar bor, ishini e'tiborsiz. Yana bu yer ham котёл imiz ham shu yerda o'rnatib, bir yil kafolati bilan taxlab berdik. Котёл larimizni rezervuarli etib qo'yib berdik, olinadi o'rnatib. Sababi bu yerda hali ko'chib yashamaydi ekanlar. Yana hamma jarayoni законно ishlab turibdi. И bu yoqqa ham yana ikki batareya qo'yib berdik. Har bu ishga bir batareya, u ishga bir batareya. Ichon tarafda 9 dona batareya и bu yoqda 10, 11 dona batareya shu котёл imizga установка etib berdik. Shu videoni yurtdoshlarimiz bo'lsa, layk bilan подписка laringizni ayamanglar. Yana shunday отопления lar kimga kerak bo'lsa, ekrandan nomerlarimizni qo'yamiz. Yana shunday deb yana yonishi, yana shunday deb yonib turaveradi yana. Shuning bilan bu uydagi ishlarimiz ham o'z yakuniga yetdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.